Azad Nazar, men Sarvar Usmon. Bugungi suhbatdoshim Amerika Qo'shma Shtatlaridan jurnalist va yozuvchi Jahongir Muhammad. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Jahongir aka, bugun Ukraina mavzusi yo'q, mobilizatsiya mavzusi yo'q. Bu mavzuga ertaga qaytamiz. Kolomba degan eski bir serial bor, ko'rganmisiz? Yo'q. Kolombani ko'rmaganmisiz? Yo'q, balki ko'rgandirman, esimda yo'q. Los Angeles shahri politsiyasi tergovchisi leytenant Kolomba fosh qilgan jinoyatlar haqidagi 69-ta mustaqil filmdan iborat bu serial men yaxshi ko'rgan seriallardan. Leytenant Kolombani o'ynagan Peter Falk ham boshqa aktyorlar ham serialni takror ko'raverganimdan allaqachon meni tanib qolishgan. Har gal kino boshlanayotganda qalaysiz Sarvar aka deyishadi. Albatta, Kolombani bejiz eslayotganim yo'q. Butun serialda, ya'ni 69-ta filmda meni har gal hayron qoldiraveradigan bir nuqta borki, o'shani bugun aytmoqchiman. Faqat hozir emas. Hozir esa boshqa film ko'ramiz. To'g'rirog'i eshitamiz, chunki u audio film. Prezident ma'muriyati boshlig'i Sardor Umurzoqov o'tkazgan selektor yig'ilishidan yozib olingan audioni aytayapman. Jahongir aka, eshitgandirsiz men aytayotgan audioni. Eshitganman. Eshitdingiz, ha? Kechagida? Eshitdim. Kechagisi, yangisi. Yap, yangisi. Xo'p, suhbatimiz davomida audioni qismlarga bo'lib to'liq eshitib chiqamiz. Ishni boshlash oldidan Jahongir aka, aytingchi, Sardor Umurzoqovning gaplarini eshitgan ko'pchilik u haqda, Sardor Umurzoqov haqida, kechagi majlis haqida qanday fikrga keldi? Nima deb o'yladi deb o'ylaysiz? Sizda bo'lsa agar 2016-yilda Islom Karimov o'lgandan keyin hokimiyatga Mirziyoyev kelib, Mirziyoyev ham yig'ilishlar o'tkazib, juda haligi dahshatli gaplarni aytib, masalan, ba'zilarini endi sen podvalga tushib bulbulcha bo'lib sayraysan, kallamushlar, qonimni ichganlar deb rosa gapirgan edi o'sha paytda. Uni gaplari videolarga sizdirilib, hamma yoqda ura-ura odamlar qoyil, mana bo'larkan-ku, haqiqat bor ekan-ku, yashasin deyishgandi. Ammo vaqt o'tib ketib, bir yil o'tgandan keyin tushunishdiki, bu gaplar hammasi shunchaki ba'zi maqsadlarni ko'zlangan gaplar ekan. Shuning uchun ham bugun ham hozir ko'p odam Sardorni, ya'ni Sardor Umurzoqovning gaplarini eshitib bo'larkan-u deyapti. Mana keling, ana o'sha bo'larkan-u degan gaplardan bir ikkitasini bilan tanishaylik. Demak, Sardor Umurzoqovning ovozi yozilgan audioni 28-sentyabrda Ozodlik ham e'lon qildi va unga asosan mana bunday shartlar keldi. Mana bu yangi O'zbekistonga o'xshayapti. Sardorbek, ishingizga omad. Prezident topshirig'i bilan Sardor Umurzoqov juda chiroyli yig'ilish o'tkazibdilar. Shaxsan men tanqidiy yig'ilishlarni qo'llab-quvvatlayman. Baraka toping. Xalqni o'ylaydigan rahbar keldi, xudo xohlasa. YouTube'dagi sahifamizda qoldirilgan bu sharhlarni tanlab olganim yo'q, Jahongir aka. Bular birin-ketin kelgan sharhlar va shundoq copy paste dedi-ku, o'shunday qilib hozir ko'pchilikka ko'rsatdim. Jahongir aka, keling endi tomoshabin aytayotganday Sardor Umurzoqov o'tkazgan yig'ilishning chiroyini tomosha qilaylik. 7 daqiqalik audio yozuvdan birinchi parchani eshitamiz. Andijon tumani hokimi Egamberdiyev janoboliklari. Ayvonda o'tirmayaptilarmi selektorda? Hamma mana ko'rdi, butun dunyoga sharmanda bo'ldik sizni ana o'zingiz bilan. Hayvonda o'tirib olib, masofani saqlash bahonasi. Esa nimaga sektor rahbarlarini oldingizga o'tkazib qo'ydingiz keyin? Masofani saqlamoqchi bo'lsangiz. Fuqarolarga nisbatan hurmatsizlik, dimoqdorlik, kibr havo, bu nima degan gap bu? Butun jamiyatimiz ijtimoiy tarmoqda qizg'in muhokama e'tirozlarga sabab bo'lgan. Jamoatchilik oldida siz o'zingizda emas, siz Andijon tuman hokimligini emas, siz butun davlat tizimini, butun prezident komandasini obro'sizlantirishga olib keldingiz. Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimiz qaror qabul qildilar. Birinchidan, siz egallab turgan lavozimingizdan bugun ozod qilinasiz.
İkinciden sizde bu kat hareketinizde hukuki baka verilir. Çık getiriniz aldı. Sardar Umurzakov bana bu suratını nazarda tutuyaptı. Gördüyansız Cahangir Eke. Andijon tuman hakimi Putin'le havas kılacağım bu olsa gerek de. Şimdi. Şimdi bilesin mi? Daha bir yerde çok köp gap var. O'zi aslida aytishadiki tangani ikki tomoni bor deb. Men aytamanki yo'q, tangani uch tomoni bor. Chunki mana ikki tomoni biz juda ko'p e'tibor beradigan tomonlari, ammo lekin uni aylana tomoni ham bor. Va o'sha tangani eng haligi sekretini, ya'ni sirini saqlaydigan o'sha aylana qismi. Chunki u yerda chiziqchalar chizilgan va u har bir chiziqchani orasi bir xil emas, har xil bo'ladi-da. O'shani tushunmaydi ko'p odam. Tangami, tanga ketaveradi. Hozir ham masalan biz tanganing ikki tomonini gapirsak ham bo'ladi, lekin tangani bu yerda uchinchi tomoni bor. Mana shu uchinchi tomoniga men to'xtalmoqchiman. Ko'p olimlar masalan tajriba qilib ko'rishgan. Hozir mana siz ham tajriba qilib ko'rishingiz mumkin, boshqalar ham tajriba qilib ko'rishi mumkin. Masalan 1 yoshli yo 2 yoshli nevarangizga deylik aytingki, "Ma jonimsan, mana shu men nevaram bo'lasan, mana shu uy, mana boyliklar, mana u mashina hammasi seniki. Hammasiga sen xo'jayin bundan keyin" deb aytib ko'ring. 10 minutdan keyin nima deydi? Divanda kelib yotib oladi, yeydigan ovqatni ham divanda yeb boshlaydi. Buvisi kelib, "Jonim, nima qilyapsan?" desa, "Siz nega mana ishingizga aralashyapsiz? Bu uy meniki, xonaga ishimni qilaman" deydi. Xuddi mana shu holat O'zbekistonda bo'ldi, chunki Mirziyoyev hokimiyatga kelgandan keyin aytdiki, nimalarga katta yig'ilishda aytdiki, "Hokimlar meni vakilim va hech kim tegishi mumkin emas. Agar uni ustidan ish qo'zg'aydigan odam bo'lsa, men o'zini ustidan ish qo'zg'ayman" dedi. Ana shu bilan boyagi bola divanga yotib oldi. Chunki insonni bu fitratida bor, ko'ryapsizmi? Bolada bor. Algi mansab bersangiz, boylik bersangiz, xavfsizlikni to'la ta'minlab bersangiz, tamom o'zgarib ketadi. Shuning uchun ham Jahongir aka, Jahongir aka, umumiy xulosalarga o'tib oldingiz. Keling, ba'zi bir detallarni gaplashaylik, keyin birato'la xulosa qilamiz. Qarang, Andijon tuman hokimi fuqaro bilan gaplashishda farosatsizlik qilganiga qanday huquqiy baho berilishi mumkin? Sardor Umurzoqov shunday dedi. Shu qilig'ingizga deyapti, huquqiy baho beramiz deyapti. Qanaqa huquqiy baho bo'lishi mumkin? U shunchaki beadablik qildi, farosatsizlik qildi. Tamam. Yani bu albatta uni tarbiyasiga bog'liq, yo'q tarbiyasiga ham deb nima qilmaylik. Endi o'sha yerda e'tibor ham qilmagan bo'lishi ham mumkin, lekin ayni paytda boyagi men aytgandek, hokimiyat endi qo'liga tekkanda uni. Buni meni hech kim nazorat qilmaydi. Men mana shu yerda prezidentman. Mana shu yerda xudoman. Menga mana prokurorda ham nimasi yo'q, ta'siri yo'q. İçki işlerde hem tasarı yok, kanunlarda hem tasarı yok. Hiç narsa, men bu dünyadaki, bana şu yerde, prezidenti vakiliman, hiç kim hiç narsa diye olmaydı. Ben malal bu şehre çıkıp oturmagan. Yani bu onun, onge berilgen bana şu narsa. Agar şu narsa berilmezden, başından turup aytilgendi ki, bundan hakimler ne hem, kerebse hukuk tartıbat organları. Militsiya, kerak bo'lsa sud, kerak bo'lsa prokuratura, mana shular, kerak bo'lsa xalq nazorati hammasi ularni kuzatib boradi, har bir harakatini kuzatib boradi va prezident sifatida men bugun sizlarga aytamanki, menga yetkazadi deb aytilganda bu odam boyagi ayvonda emas, pastroqda o'tirgan bo'lardi. Xo'p. Bu parchadan paydo bo'lgan yana bir savolim bor, uni keyinroq bermoqchiman. Keling, audioning davomini eshitaylik. Diqqat bilan eshitishga to'g'ri keladi bu parchani, chunki raqamlar bor, bir necha raqam bor. Asaka tumani hokimi, janob Alixanov, yer ajratish masalasida 56 ta qaror bilan 2390 gektar yer noqonuniy ajratilgan. 2021-22 yillarda, 1,5 yil ichida
yer bilan bog'liq noqonuniy holatlar bo'yicha 15 ta jinoiy ish qo'zg'atilgan. Rahmatli do'stlar, shunday-a. Shuning uchun bugun hurmatli prezidentimizni qarorlari bilan siz ham lavozimingizdan ozod etilasiz. Chiqib keting zaldan. Sizda haqqingiz yo'q bu zalda turishda. Jonir aka, yer furushlik qilgan bu hokim ishdan haydalish bilan qutulib ketaveradimi? Sardor Umrzoqov hokim ustidan jinoyat ishi ochildi deb xabar bera olmayapti. Nega? Albatta biz bunday holatlarda yana kechagi kunlardan javob topamizda. Mana bugungacha qancha hokimlar qo'lga tushdi. Hokimlarning o'rinbosarlari shunaqangi bir o'yin bo'ldi. Hokimlarning o'rinbosarlari qo'lga tushdi va boshqa odamlar ham qo'lga tushdi. Ayni birma-bir agar ularni taqdirini agar kuzatib kelsangiz, ba'zisi hayfsan bilan, ba'zisi shunchaki bir jarima bilan, ba'zisi yana bir nima bilan qutulib qolganda, ularni keyin yana bitta boshqa ishga tayinlab qo'yishgan. Ya'ni balki kim biladi, bu yerda xalqda ichida shunaqa gaplar yuradiki, hokimni joyini sotib olishadi deb. Endi ba'zilari 6 oyda ketyapti mana. Pulni ham balki to'play olmay ketayotgan bo'lishi mumkin, balki shuni inobatga olib turib, uni boshqa ishga qo'yib qo'yishadimi? Yoki juda bo'lmasa Jizzaxga o'xshab, haliga yer sotaverib, hamma yoqni o'ziniki qilib yuborgan bo'lsa, bir 6-7 yil berib, uni ham keyin yana chiqarib yuborishadi. Lekin hozir ham bu holatlarda ham Sardor Umrzoqov to'g'ri aytsa, Sardor Umrzoqov aga aytsaydiki, bo'ldi, seni qamaymiz desa, buni biz keskin tanqid qilardik. U aytish kerakdiki, mana sizni ishingiz bilan endi bundan keyin huquq tartibot idoralari shug'ullanadi. Haqiqatdan ham misol uchun shu ishlar bo'lgan bo'lsa, jinoyat javobgarlikka tortilasiz degan gapni aytish kerakdi. Hozircha endi kim biladi, balki haqiqatdan ham bu yerda bir jinoiy nimalar bordir. Bu tomonlarni biz endi aniq bilmaymiz. Ha, yuqorida men aytganim bu tanganing uchinchi tomoni. Oldin jinoyatini bir isbotlamaydimi, sud qilinmaydimi? Endi savdo masalasini ham tilga oldingiz. Keyingi hokim bilan bog'liq jihatlar yana ham qiziqroq, eshitamiz. Paxtaobod tumani hokimi Usmonov janoblari, har bir oila tadbirkor dasturi doirasida Barlos asali fermer xo'jaligi chorva hayvonlari uchun 4 milliard 800 million so'mlik 291 ta imtiyozli kredit berilgan. Sizni topshirig'ingiz bilan hozir fuqarolarga qo'ylar haqiqatda yetkazib berilganligi va boshqa holatlar o'rganilmoqda, alohida tekshirish bo'layapti. Bu o'z yo'liga. Ikkita boshqa holatlar isboti bilan, dalili bilan, rasmi bilan, audiosi bilan mana stolimda turibdi hozir. Bugun hurmatli prezidentimizni topshiriqlari bilan siz lavozimingizdan ozod etilasiz. Zaldan chiqib keting. Yana o'sha gap. Qani jinoyat ishi? Nega hokimning jinoyatlarini fosh qiluvchi barcha hujjatlar Sardor Umrzoqovning stolida turgan bo'lsa, tuman hokimi nega ochiqda yuribdi? Nima uchun Umrzoqov aytayotgan hujjatlar prokurorning stolida emas? Endi prokuror aytdimki, yuqorida aytdik, prokuror ham unga bo'ysunadi. Ya'ni biror ish ochadigan bo'lsa, tepadan unga bosim bo'lishidan qo'rqadi va ko'zini yumib ketadi bo'lgan narsalarga. Qolaversa ular ham tovoq. Agar o'sha hokim ketadigan bo'lsa, endi O'zbekistonda antikonstitutsion bir rejim qilingan. Bu bo'lsa, tumanlarda mana 4 ta sektorga bo'lindi. Ichki ishlar boshqarmasini, deylik boshqarmasi bo'limini boshlig'i paxta bilan shug'ullanadimi? Mana shunaqa tumanning bir qismi unga berilgan, bir qismi prokurorga berilgan, yana bir qismi soliq idorasiga berilgan. Ya'ni ular hammasi o'zini o'sha hokim bilan bir xil deb his qiladi. Umuman qonun bilan, qonun qoidalar bilan, sud, boshqa bular bilan shug'ullanmaydi. O'tirib turib, 50 grammni ichib, o'rtada gaplashib o'tirib, mana shu masalalarni hal qiladilar. Endi siz bilan biz albatta huquqiy tomonlarni aytayapmiz. Bir konstitutsiyaga oid tomonlarni aytayapmiz. Uning uchun bir rivojlangan, yaxshi bir davlat bo'lishi kerak, chunki hozir biz talab qilsakki, qonunlar bo'yicha ish qilinglar, mana shu odamlarni bekor so'kdingiz deydigan bo'lsa, butun O'zbekiston oyoqqa turib bizni so'kadi. Audioning davomi yanada qiziq savol paydo qiladi, eshitamiz. Shuhratbek Qo'shoqboyevich, hozir mana shu 3 ta hokimni masalasini tezkor hal qilasiz, nimasini olib berasiz va ularni hozir binodan chiqib ketishda udostoverenniysini olib qo'ysin. Sharmanda qilib chiqarib yuborsin binodan, ikkinchi yaqinlashtirmasin.
Sardor Umurzoqov Andijon viloyat hokimiga murojaat qildi. Shuhratbek Qo'shoqboyevich deb xo'p bo'ladi deb u kishini ovozini eshitdik. Jahongir aka, e'tibor bering. Qatorasiga 3 tuman. Andijon, Asaka va Paxtaobod tumanlari hokimlari ishdan olindi. Uchalasi bitta viloyatdan, Andijon viloyatidan. Viloyat hokimi Shuhrat Abdurahmonov nima qilib o'tirdi, ahvol shu darajaga yetgan bo'lsa? Degan savol nega berilmadi? Aksincha unga haydalgan hokimlarning guvohnomasini olib qo'yib, ularni zaldan haydab chiqarish, sharmanda qilish topshirilyapti. Albatta, agar u viloyat hokimi bilan bularni solishtiradigan bo'lsangiz, yer bilan osmoncha farqi bor, chunki viloyat hokimi bugungacha xalqi orasida allaqachon shoh, podshoh, qirol, prezident degan nomlarni olgan. Ya'ni shu qadar kulgilarga sabab bo'ldi. Bu qadar bir haligi keskin ishdan olib tashlash holatlarini hattoki yaratdi. Uni odamlarga munosabatini ham ko'rdik. O'zini qiziga mashina hadya qilgani, katta o'tirishlar qilib bergani, O'zbekistondan haligi Toshkentdan artistlar kelib, tantanalar bo'lgani, boshqasini ko'rdik. Nihoyatda ko'p shu 6 yil, 7 yildan buyon matbuotda kun yo'qki, bu Andijon hokimi haqida gap bo'lmasin. Va endi uni kelib turib, bir tut daraxt deding, shoxlarini bunaqa kesishyapti. A bu tut daraxtini har yil shoxini kesing, keyingi yilga yana o'sib chiqaveradi. A uni agar nima qiladigan bo'lsa, hokimdan boshlashga, tepadan shu kadrni kim topgan? Kim tavsiya qilgan? Nima Mirziyoyev borib, qishloq-qishloq yurib, u yerda kadr topganmi? Yo'q, chunki kadrlar sistemasi bizda yaxshi emas-ku. Hokimlar agar saylanadigan bo'lganda xalq topib berardi. Lekin bu yerda shu hokim topib beryapti-ku. Nega endi Sardor Umurzoqov misol uchun hokimga aytmaydimi, siz topgan kadr bu deb. Uni albatta mayli, uni odamlarimizga yoqadigan gapni aytaman, udasterensini olishibdi, chiqqan chiqayotgan paytda battar bo'lsin u, chunki o'sha yaxshi ishlamagani uchun. Ammo lekin bu yerda undan ham ko'proq gap hokimda. Mana ba'zilar yozishyapti, ayrim hokimlarni yaxshi edi bu, hali yaqinda qo'yishuvdi, nima juda ham yaxshi oilada tarbiya topgan, hatto bittasini onasi jurnalist meni yozuv uchun bir nima ekan, juda ham tarbiyali hokim ekan, mana shunaqa degan gaplar ham bor. Odamlarning ichida ham ba'zilarda ikkilanish ham bor, garchiki hamma hokimlarni yomon ko'rib qolgan bo'lsa ham. Menimcha mana shunday paytda asosan topish kerak, o'sha kimda gap. Kadrlar masalasidan ketadigan bo'lsangiz, viloyat hokimi ketishi kerak. Agar jinoiy yo'llar bilan ketadigan bo'lsa, ular jinoyat qilgan bo'lsa, qonun oldida javobini berish kerak. Ularni inson sifatida kamsitib, inson sifatida tur o'rningdan, o'tir o'rningdan. 3 oydan keyin seni ishdan olib tashlayman, seni yo'q qilaman, u qilaman, bu qilaman dedingizmi, ularning yuragini tagida sizga nisbatan muhabbat bo'lmaydi. Ularda yuragini tagida nima bo'lsa ham yig'ib olsam, bir balo qilib mana shu yerdan qutulib ketsam, nariyog'iga yashab yuraversam bo'ldi deydi. Ular ishni ham o'ylamaydi, kelajakni ham, vatanni ham, mamlakatni ham hech narsani o'ylamaydi. Shuning uchun ham insonni g'ururiga, insonni sha'niga tegmaslik kerak, uni hurmat qilish kerak. Andijon, Andijon tumani, Andijon shahriga qo'shni. O'sha viloyat hokimining burdun tayida o'tiradi, ana o'sha Putinni havas qilgan Andijon tuman hokimi. Asaka, endi Asaka ham yaqin Andijonga yaxshi sportchi Davomosdan biri yugurib yetib oladigan joyda. Mana shunday vaziyatda, masalan, viloyat hokimiga hech qanday gap tekkani yo'q. Endi Sardor Umurzoqovga ergashib Farg'ona viloyatiga o'tamiz. Farg'ona tumani hokimi Mo'minov janoblari, mikrofonga keling. Assalomu alaykum. Hozir siz ham juda yaxshi bilasiz, alohida jinoyat ishi qo'zg'atilgan, konkurssiz yer maydonlarida ajratish bo'yicha qarorlar chiqarilgan sizning tumaningizda. Unumdor bo'lgan 25 gektardan ko'p yer maydonini biriktirish evaziga nimalar bo'lganini ham juda yaxshi bilasiz. Janob Mo'minov, yozmasangiz ham bo'ladi, kitobchangizni yoping, ruchkangizni kistangizga soling. Hurmatli prezidentimizni bugungi qarorlari bilan Farg'ona tumani hokimi Mo'minov egallab turgan lavozimdan ozod etildi. Zaldan chiqib keting. Xayrulla Qaytbayev udostoveniyasini topshirsin. Proxodnoydir. Hali u jinoiy javobgarlikka tortilish, tortilmaslik masalasi bo'yicha 2 haftada gaplashamiz. Bu nima degani?
Axir Umurzoqov Farg'ona tuman hokimi Mo'minov jinoyat qilganini, jinoyati nima ekanini, jinoyat ishi ochilganini aytib turibdi-da, ketidan jinoyat javobgarlikka tortish, tortmaslikni 2 haftada hal qilamiz deyapti. Umurzoqov prokurormi? Jinoyat ochish yoki ochmaslik masalasini hal qiladigan. 2 haftada nimani muhokama qilish mumkin? Yo savdo bo'ladimi, Jahongir aka? Endi bilasiz, bu yerda men eshitdim va Umurzoqovga biroz rahmim keldi, to'g'risi. Xo'sh. Chunki bugungacha bunday yig'ilishlarni prezident o'zi olib borardi. Nima uchun endi uni Umurzoqovga berdi, o'zi chiqmadi? Esingizda bo'lsa, Karimov paytida shunday bir an'ana paydo bo'lgan edi. Agar maoshlarda oshiradigan bo'lsak, imzoni Karimov qo'yar edi. Agar narxlarda oshiradigan bo'lsak, imzoni bosh vazir qo'yar edi. Endi hozir xuddi mana shu holat, hali kechagina ishga kelgan Sardor Umurzoqov, men o'ylamayman u mana shunday odamlarni kamsitib, yerga urib, mana shunaqa qilgan bo'lsa kerak. Har holda gaplari sal tarbiyali chiqyapti. Menimcha unga yig'ilishdan oldin aytilgan, qara, mana bunisini haydab chiqarasan, mana bunisini haydaysan, mana buni bunday qilasan, bunday qilasan deb prezident aytgan. Agar prezident aytmaganda bu gaplarni ikki dunyoda ham aytolmasdi ham, aytmasdi ham. Shuning uchun ham biz bevosita hozir Sardor Umurzoqovni men ayblashga nima qila olmayman, chunki uni bir fitratida shu narsa borligi ko'rinmayapti. O'zi ham haligi aytgan gapiga u qadar yuragidan nima qilmayapti-da. Boyagi menimcha bu yerda o'sha primayli agar ishdan olib tashlanmaydigan, muhokama bo'ladigan holatlarda u olib borsin edi. Ammo lekin bevosita kadrlarni, kadr bo'lganda ham mamlakatni muhim kadrlari, mamlakatni yuritayotgan kadrlarni ishdan olib tashlashda Mirziyoyevni o'zi qatnashishi kerak edi. U paytda agar bu qayta qatnashib hokimlarni ishdan olib tashlasa-yu, viloyat hokimiga indamasa, Mirziyoyevni odamlar aytardiki, ha, nima uchun o'zingni odamingda olib tashlamading deyishar edi. Xuddi mana bugun biz Sardor Umurzoqovni muhokama qilayotgandek, unda Mirziyoyevni muhokama qilar edik-da. Mana gap qayerda? Shuning uchun ham men o'ylayman. Yana bitta masalada audioni eshitishni yana davom ettirarmiz. Jahongir aka, bu yig'ilish eng kamida 1 soat, bo'lmasa 2 soat davom etgan. O'shunda ham kamida 2 soat davom etgan. Odatda uzun bo'ladi, uzoq bo'ladi. Nima uchun aynan shu joyi chiqib ketib qoldi? Endi bu bilasizmi? Aynan shu 7 minuti va shu 7 minut ichida bir necha hokim ishdan olingani aks etgan qismi. Endi bu an'ana bo'ldi bizda, buning uchun ajablanish kerak emas hech. Mana ilgarilari ham o'sha Mirziyoyev kelgan paytda ham xuddi shunday o'sha biror ichki ishlar tizimini so'kkani chiqib ketib qolardi, MXHni so'kkani chiqib ketib qolardi, yoki soliqchilarni so'kkani chiqib ketib qolardi. Bu endi har holda bularni o'sha xalqni manipulyatsiya qilish usuli bo'lsa kerak. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, bu yig'ilishni boshdan oxirigacha televideniya orqali ko'rsatish kerak edi. Shu joyini nima qilib, ya'ni oh otangga rahmat, oh bo'lar ekan-u, oh mana yangitdan boshlandi, oh yashasin, ana endi shu prezidentni saylayman, ana endi shu prezidentga hurmatim oshdi degan odamlarda bir fikrlarni paydo qilishni bir yo'li deb o'ylayman men buni. Yig'ilish davomida Samarqand viloyat Nurobod tuman hokimi Sherali Yo'ldoshev qo'l ostidagi mulozimni kaltaklagani uchun O'zbek chorva nasl agentligi direktori Otamurodov Namangan viloyatiga xizmat safari chog'ida qilgan qiliqlari uchun ishdan olinib, yig'ilishdan haydab chiqarildi. Mana hozir tasvirda ko'ryapmiz. Ana o'sha o'zbek chorva nasl boshlig'i Namangandagi mehmonxonada janjal qilayotgani. Jahongir aka, e'tiboringizni 7 daqiqalik audioning oxiriga qaratmoqchiman endi. Surxondaryo viloyat studiyasi. To'rabdiyev, sizni o'zingiz ham ko'p tuman hokimlari, sektor rahbarlariga ham o'rnak bo'lmayapsiz. Men majburman sizga bu gaplarni aytishga bugun hammani oldi. Internetlarda chiqib ketgan gaplar, montaj dediz, boshqa dediz, hammasini topshiriq bilan mana ekspertiza qilindi, boshqa qilindi, hammasi o'zingizda aytgan gaplaringiz va hokazo. Bugun hurmatli prezidentimiz topshiriqlari bilan sizni
iş haqingizni 40% miqdorida jarimaga tortish chorasi ko'rilish to'g'risida qaror qabul qilindi. Va umuman Qahramon Qo'chqorov sizga topshiriq. Ertaga yo'q, guruhni tuzasizlar, o'zingiz bosh bo'lasiz. Tushunarlimi? Va borib umuman ahvol yaxshi emas. Tartibga solish kerak, jinoiy javobgarlikka tortish kerak agar kerak bo'lsa. Hamma narsani bor, narsani ko'tarib oqni oq, qorani qora qilib, tartib o'rnatib, kim aybdor bo'lsa, hamma aybdorlarni jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Buni bosh prokuratura ta'minlab beradi. O'zingiz xolis baho berib qaytib kelasiz. Tushunarlimi? Shu bir haftada menga uje axborot berasiz, hurmatli prezidentimizga axborot kiritamiz. Viloyat hokimi To'ra Bobolovga qilingan murojaat deb tushundim, Jahongir aka. Demak, agar chindan ham To'ra Bobolovga qilingan murojaat bo'ladigan bo'lsa, u kishining oyligidan 40% ni ushlab qoladigan bo'lishdi. Mana endi shuni tushundik. Endi hokimning oilasi bir oy go'shtsiz ovqat yemaydimi deb tashvish qilishi ortiqcha menimcha. Ochiq ma'lumotlarga qaraganda hokimlar rasman barcha koeffitsientlar va qo'shimchalari bilan $400 atrofida oylik oladi. Biroq rasman tasdiqlash imkonsiz bo'lgan norasmiy ma'lumotlarga qaraganda hokimlar rasmiy oyligidan tashqari konvertda ham katta oylik oladi. Umrzoqov aytgan jarima qaysi oylikka solinishini aniqlash imkonsiz. Meni eshitganimiz so'nggi parchada boshqa narsa qiziqtiryapti Jahongir aka. Umrzoqov prezidentning tashkiliy masalalar va kadrlar bo'yicha davlat maslahatchisi o'rinbosari yoki maslahatchisini o'zimi hozir aniq bilmayman. Maslahatchisi o'rinbosari deb manbalarda ko'rdim. Quronboyevga topshiriq berar ekan. Tekshiruvni bosh prokuratura ta'minlaydi degan gapni ham aytdi. Demak, Sardor Umrzoqov bosh prokuraturadan ham tepada. Shuncha vakolat qatdan paydo bo'ldi prezident ma'muriyati boshlig'ida. Endi boya yuqorida ham aytdik-ku, hokimlarga berilgan og'zaki nima? Bizda endi konstitutsiya ishlamaydi, bizda va telefon va og'zaki hukmlar ishlaydi. Shuning uchun yuqorida men aytganimdek prezident shuni aytasan degan. Vaholanki, bir agar qonuniy to'g'ri davlat bo'ladigan bo'lsa, avvalo konstitutsiyada belgilash kerak. Mana shu vakolatlar agar mana bu prezidentni mana bu vakolatlarni administratsiya boshlig'i bajarishi mumkin yoki bajaradi degan narsa qonunlarda, konstitutsiyada ko'rsatilishi kerak. Masalan, rivojlangan davlatlarda agar mamlakat rahbari biror bir kasal bo'ladigan bo'lsa yoki qisqagina bir nimaga boradigan bo'lsa, o'zi farmon qilib e'lon qiladi. Hammaga matbuot orqali ham yoki e'lon qiladiki, meni o'rnimga mana bu odam qoldi va vakolatlarimni bajarib turadi deb. Masalan, hattoki bir mana bilasiz, sog'liqni tekshirish nimalari bor. Doktorga borsangiz, kolonoskopi deydi, endoskopi deydi. Ya'ni og'izdan shlangi boradigani endoskopi, orqadan shlangi boradigani kolonoskopi. Mana shunga Amerika prezidenti bordi-da 45 minutli jarayon. Mana shu 45 minutli jarayon uchun farmon chiqarib, o'z vakolatni vitse-prezidentga berdi. 45 minutga. Endi albatta buni biz tomonlarda qilib bo'lmaydi, o'sha 45 minut ichida eski prezident nariyaqqa ketib qolishi mumkin. Lekin men demoqchimanki, buni tartibga solish kerak, konstitutsiya bilan, qonunlar bilan. Qanday qilib endi masalan o'sha biz yomon deymiz viloyat hokimi, mutlaq yomon deymiz mana tuman hokimlarini mutlaq yomon deymiz. Lekin ular yomon bo'lgani bilan ular konstitutsiyada belgilangan, qonunlarda belgilangan vazifada o'tiribdi va ularni butun vakolatlari, huquqlari aslida o'sha qonunlardan kelish kerak edi. Lekin ularni mana ishdan haydayotgan, udasini olib qo'yayotgan odam vakolatsiz odamda. Hozir uni vakolati yo'q. To'g'ri, endi prezident bir qaror chiqarib bu ishni qiladi degan, lekin u yerda ham aytmagan hokimlarni ishdan olib tashlaydi, hokimlarni yoki nima qiladi deb. Endi albatta bu aytayapti, prezidentimizning qarori bilan deyapti. Shu joyi bor. Lekin shunga qaramasdan, lekin bosh prokuratura qarangda, bosh prokuratura ham to'ra ham uchishini nazoratida bo'ladigan bo'lsa, boyagi siz aytgan misoldan kelib chiqsak, Shavkat Mirziyoyev oshqozonni tekshirish uchun shlangi yutish uchun ketsa, hokimiyatni Sardor Umrzoqovga qoldirib ketadimi? Yo'q, albatta u ham baribir hali qonuniy bir nimadan, konstitutsiyada bir qonuniy vakolati bo'lgan odamga qoldirish kerak. Deylik, senat raisiga qoldirish kerak. Yoki senat raisidan keyin
o'zi belgilash kerak O'zbekistonda. Prezident, prezidentdan keyin kim, masalan, kimlar? Bir to'rtta odam belgilanadi. Rivojlangan davlatlarda, masalan, prezident, prezidentdan keyin senat raisi, senat raisidan keyin davlat departamenti, mana shunday nimaga belgilangan ro'yxati bor. Bir korxol bo'lganda kimlar davom ettiradi degan. Lekin O'zbekistonda biror bir hujjatda, biror bir qonunda, biror joyda hali biz buni ko'rganimiz yo'q. Faqat ko'rganimiz senat raisi degan narsani. Agar mana shu holatlar bo'ladigan bo'lsa, bu yig'ilishni senat raisi o'tkazib turib, u keskin mana shunday o'tkazish kerak edi. Yani karinde, yani bir de mesele. Bana Sardar Umurzakov geçse Zaynil Abidin işledi. Ve o kişi Karakalpağ'daki faziyeden keyin işten alındı ve cüde köpçülük kavun çırıp koyacağını için işten ketti dedi. Eğer köpçülükle fikri doğru buladigen bulsa, o kişi ana o şey vakalatları çeksiz ikenliği için düşürdü ki kavunlu. Nema için mana shundan, mana shu vaziyatdan xulosa chiqarilmadi. Endi o'sha cheksiz vakolatlar Sardor Umurzoqovga berib qo'yildi. Albatta da, endi xuddi boyagi masalada, ya'ni nevarasiga uyida joyda emas, hokimiyatni berib qo'ygandan gap. Keyin o'zini ham kerakse hali jazolashi mumkin. Endi bu mutlaq bir hali biz qonunlarsiz ishlayotgan mamlakatmiz. Endi albatta bugun biz O'zbekistondan juda ko'p narsani talab qilyapmiz, lekin bugungacha to'g'risini aytish kerak, haqiqatda aytish kerak, O'zbekistonda qonunlar ishlamaydi. Hech qayerda ishlamaydi. Mana shu mustaqil bo'lganimizdan buyon biz erishgan eng katta yutuq deylik, bu qonunsizlik. Mutlaq qonunlar ishlamaydi. Mana ko'ryapmiz sudlarda ham, boshqa yerlarda ham kecha mana aytishdi haligi jurnalist Abduqodir Mo'minovni sud qilishdi. Mana shu suddagini hamma yozyapti, sudni qanaqangi komediya bo'lganligini prokurorni bir og'iz gapi bilan sud o'rnidan turib, bir og'iz gap bilan sud o'rnida o'tirganini ko'ryapsizmi? Vaholanki sudga O'zbekistonda qancha vakolatlar berildi, uy berildi, joy berildi, pul berildi, mana sen ishlaysan deyildi. Lekin u hali ham boyagi eskichasiga o'shib ketyapti. Ya'ni bizda avvalo birinchi qilinadigan ish qonunlar bilan ishlash kerak. Buni prezidentni o'zi boshlash kerak. Prezidentni o'zi men qonunlarga bo'ysunaman. Bu mamlakatda birorta odam qonunni cheklab o'tolmaydi, qonundan ustun emas deyish kerak va hamma narsani qonunlar bilan qilish kerak. Xuddi shunday administratsiya rahbarining vakolatlari ham belgilanishi kerak va o'sha o'ziga belgilangan vakolatlar doirasida ish qilishi kerak. Prinsipte administrasiya rahbari degani prezident devonini xo'jalik ishlar bo'yicha mudiri bo'lish kerak-da o'zi aslida. U ko'pincha shunday bo'ladi o'zi. Xo'p. Mayli. Ya'ni biroz o'sha prezident apparatidagi ishni ta'minlaydi. Ha, xo'jalik ishlar emasmi? Umuman hamma ishni ta'minlaydi. İşte hamma ishni ta'minlaydi. Xo'p, mayli. Xo'p, siz aytgancha bo'la qolsin. İşte olingan hokimlarni barchasi farosatsizlik qilgani, beodoblik qilgani, jinoyat qilgani suratga, videoga, audioga tushib qolganlar. Farosatsizligi, beodobligi, jinoyati fosh bo'lmagan hokimlar qanchaligini faqat taxmin qilish mumkin Jahongir aka. Albatta, oshkoralik muhim, biroq kechagi majlisdan hokimlarning odob va qonun doirasida ishlashini ta'minlaydigan boshqa mexanizm yo'q ekan degan taassurot qoldi. Qanday bo'lishi kerak ana o'sha mexanizm? Endi bilasizmi, bu o'sha Mirziyoyev kelgan paytda bir gapni aytgan edi, o'shanday bo'lishi kerak. Ya'ni u aytgandiki, xudo xolasa yaqinda hokimlarni saylaymiz degan edi. Lekin mana o'sha yaqindagi 6 yil o'tib ketdi-da, hech yangi konstitutsiyaga kiritilayotgan o'zgarishlarda ham bu narsa yo'q. Agar siz hokimlarni saylaydigan bo'lsangiz, hokimlar xalqni oldida shu xalqqa hisob beradigan odam bo'lsagina, o'shanda bu qonunlar ishlaydi. Ya'ni xalq, sen qonunni mana bu joyini buzding, mana bu joyini buzding, mana bu joyini buzding, biz seni saylamaymiz yoki chaqirib olamiz deydi. O'shanda bo'ladi. Biz agar hech bo'lmaganda viloyat hokimlarini bugungacha saylaydigan bo'lishimiz kerak edi. Undan keyin mayli yoki teskarisi tuman hokimlaridan boshlab, keyin tuman viloyat hokimlarini.
Lekin bu haqda hech qanaqa gap yo'q. Xuddi Amir Olimxonni boshqaruvdek gap. İstese kim yaqa qo'yadi, istese bu yaqa, istese bugun qo'yib ertaga olib tashlaydi, istese bugun qo'yib 6 oydan keyin olib tashlaydi. Mana shunaqa holat. Shuning uchun ham O'zbekistonda islohotlarni birinchi galda qonunlarni ishlatishdan boshlash kerak. Men boyaroq audioning Andijon tuman hokimiga oid parchasini eshitganimizdan keyin yana bir savolim bor degan edim. O'sha savol keyingi hokimlarga oid parchalarda ham paydo bo'lgan. Sardor Umurzoqov ishdan bo'shatilgan har bir hokimni mana bunday haydadi. Shuhratbek Qo'shoqboyevich, hozir mana shu 3 ta hokimni masalasini tezkor hal qilasiz, nimasini olib berasiz? I bularni hozir binodan chiqib ketishdi, udostoveriyensini olib qo'ysin. Sharmanda qilib chiqarvorsin binodan, ikkinchi yaqinlashtirmasin. Sardor Umurzoqovning bunday retorikasi sovetdan tarqagan rahbarlarning ko'pchiligi uchun xarakterli. Masalan, Qirg'izistonda chiq eshikka degan ibora memga aylangan. Bu xitobni sobiq prezident Sooronbay Jeenbekov bosh vazir paytida yig'ilish davomida mulozimlardan biriga aytgan edi. Chiroyisin bolalardan. Ne oldi? Bosh vazir Sooronbay Jeenbekov mulozimdan kerakli javobni ola olmagani uchun chiq eshikka deb haydagan. Turkmanistonning hozirgidan oldingi prezidenti Qurbonqulov ham mulozimlarni yig'ilishdan haydab chiqarar edi. Aytsa qoladigan bor. Yo'q, bor. Gidiveram. Bu kadrlarda Berdi Muhammedov ichki ishlar vaziri Iskandar Mamulikovni ishdan olgani, generallikdan mayorlikka tushirgani aks etgan. Shunisi qiziqki, Qirg'izistonning sobiq bosh vaziri mulozimni chiq eshikka deb haydaganidan keyin u hukumat raisiga gapini aytib olishiga izin bergan. Hatto Berdi Muhammedov ham ichki ishlar vazirini lavozimidan olib, generallikdan mayorlikka tushirganidan keyin yo'liga bo'lsa ham aytar gaping bo'lsa ayt degan. Sardor Umurzoqov esa ishdan olinganlarga gapirishga izin bermadi, ularni ko'pchilik ichida sazoyi qildi. Men masalan, Umurzoqov bilan ayvonda o'tirib olib, poygakdagi fuqaroning arzini eshitgan Andijon tuman hokimi orasida katta farq ko'rmayapman. Jeenbekov, Berdi Muhammedov, Umurzoqov, Andijonning endilikda sobiq hokimi umuman Markaziy Osiyolik hukumdorlar korpusi uchun mushtarak bo'lgan bu kasallik qo'l ostidagilarni odam o'rnida ko'rmaslik kasalligining ildizi qayerda? Osiyolik ekanligidami, milliy zehniyatdami, yo yaqin ajdodlari Stalinchi bo'lganidami? O'sha eng so'nggi aytgan gapingizda, chunki 90-yilda men 1-2 oy 91-yilda ekan Turkmaniston Ashxobodda bo'ldim. Televizorda ko'rsatadi o'sha paytda mana Niyozovni xuddi hozir aytganingizdek Berdi Muhammedovda nima faqat Niyozov yana ham nima edi? Tur dedi. U turib turadi, gap bermasdi. O'tir dedi. Bosh vazir. Yana gapiradi, tur o'rningdan dedi. U yana turadi, yana turib o'tir dedi. Bechora gapini ham ayta olmaydi, fikrini ham ayta olmaydi, oxirida chiq yo'qoldi. Bu bilyapsizmi, ko'rayapsizmi, mana 90-yillarda aytayapman. Hozir endi biz qancha yillar o'tib ketdi oradan. O'sha narsa O'zbekistonda ham xuddi shu holat edi. Karimovdin majlislarida ham biz qatnashganmiz, ko'rganmiz, mana shu holat edi. Endi bu Sovet davrida ham shunday edi. Sovet davrida ham men o'zim juda ko'p guvoh bo'lganman. Jurnalist sifatida o'sha paytda ham masalan paxta paytida paxtani qayta ishlash zavodlarida hokim o'rinda, hozir hokimni o'rinda, u paytda raykomni sekretari edi. Komsk partiyani vakili o'sha yerda, bugungi hokim. Shu o'tirardi kechasi, kun bo'yi paxtani teriladi, kechasi paxta zavodida boyagi razbor qilinardi. Xuddi mana shunday, tur o'rningdan. U paytda faqat nom boshqa edi. Ohambayev tur. Stalin tur, misol uchun Stalin masu, shu katta nimalarni Varashilov, boshqalar nomidagi kolxozlar. Moskva tur, Ukraina tur. Shunaqa turadi, turib-turadi, o'zi gapiradi-da orqani ko'rsatib chiq yo'qol derdi. Mana shu narsa davom etib kelyapti. Biz balki butun dunyoda shunaqadir o'zi. Yo'q.
butun dünyada mı deyemez. Yani biz o şey eski feodal nimadan birden bir yakı ötüp gittik ki o şey feodalizmi saklap kaldık. Bu feodalizmi bilgileri bu. Mutlak feodalizm bu. Yani adamda adam orunda kurmaslık, manevi cihattan kemsizleş, onun tafakkürünü ayağı hasta kılıç, onge söz vermezlik. Yani bütün dünyada en diktatura memleketlerde ham hatta ki atuga hukum kılıngan adamga yüzlab adamlarını öldürüp atuga hukum kılıngan. Serial killerlerge ahirgi söz verirler. Aytiladı ki ahirgi sözünü ayt. O hahlagan sözünü aytadı. Endi bular ki bular endi o'zimizni shunday birga ishlayotgan odamlarimiz o'zimiz topib qo'ygan odamlar-ku o'shalarni kim topib qo'ydi shu yerga? Kim tavsiya qildi? Qani nimaga shu tavsiya qilgan odamni nima qilishmaydi? Agar shu odam mana shunaqa poraxo'r bo'lsa, ishlamaydigan, feodal bo'lsa, boshqa bo'lsa, kim topib qo'ydi? Ko'rdingizmi? Umuman bu Sardor Umzoqni o'rniga ertaga boshqa odamni olib kelib qo'ying, prezident topshiriq bersa yana shu gap bo'ladi. Bu bizga fitratimizga kirib qolgan, genimizga kirmagan bo'lsa ish qilib, lekin bor har birimizda shuning uchun. Jahongir aka, qarang, mana agar hozir sizning o'rningizda Sardor Umurzoqov o'tirsa, Sardor Umurzoqovga Sardor Umurzoqovning kechagi gaplarini qo'yib bersam, o'zi uyalsa kerak edi. Uyaladi va kechirim so'raydi. Aha, qarangda, yo'q, nimaga shunday? Nimaga shunday alohida olsangiz, hammasi go'zal yigitlar. Fikirleri progresif, lekin sistemaya kirgandan keyin o'sha sistemani odamiga aylanadi qo'yadi. Nega shunday? Endi bilasizmi, o'sha aytaymanki, bizda bolalikdan tarbiyamiz shunaqada. Bolalikdan, masalan, bolalikdan biz so'z bermaymiz bolalarga. Vaholanki bolalar bizdan aqlli bo'ladi. Men mana o'zimni tajribamda ko'raman, nevaralarim ko'p masalalarda mendan aqlli. Biz ularga söz vermeyemiz, ularda eşitmeyemiz, bolalikten ularda kemsitemiz, senin cayana otur, senin işin çayda ap geliş deyimiz, senin işin yana uç bu, sen adam emezsen degen bir gapta aytamiz ularga. Bana şu bolalikten keladı, yani kul bulup keladı bolalikten başlayıp. Bolalikte deyilik, aile de kul, otasiga kul, akasiga kul, opasiga kul, maktabga kul, bekardan yetişmeken o'zbekdi küçük küçük edip. Şu kul kılıp kelamiz. Endi u keyin hokim bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, kim bo'lsa ham insonning o'sha fitratidagi uni bor narsasi o'rtaga chiqadi keyin. Shuning uchun ana o'sha siz aytayotgan tarbiyaning mahsulini kechagi majlisda ham ko'rdik. Rahmat Jahongir aka. Amerika Qo'shma Shtatlaridan yozuvchi va jurnalist Jahongir Muhammad bilan ozod nazarda suhbatlashdik. Ko'rsatuvni boshlayotib Los-Anjeles shahri politsiyasi tergovchisi leytenant Kolombo fosh qilgan jinoyatlar haqidagi 69 ta mustaqil filmdan iborat serialni yaxshi ko'rishimni aytgandim. Butun serialda, ya'ni 69 ta filmda meni har gal hayron qoldiraveradigan bir nuqta bor. Peter Falk o'ynagan leytenant Kolombo 69 ta filmda 69 ta qotilning jinoyatini fosh qiladi. 69 ta filmning har biri oxirida leytenant Kolombo jinoyatchi bilan yuzma-yuz qoladi. Leytenant Kolombo biror marta ham oldida turgan, jinoyati fosh etilgan qotilni harakati, so'zi, gap ohangi yoki qarashi bilan haqoratlamaydi, kamsitmaydi. Chunki Kolombo tergovchi xolos, u ishini bajardi xolos. To'g'ri, oldida turgan odam o'ta og'ir jinoyat qildi, balki uni sud o'limga hukm qilar. Shuni bila turib ham Kolombo oldida turgan jinoyati fosh etilgan qotilni harakati, so'zi, gap ohangi yoki qarashi bilan haqoratlamaydi, kamsitmaydi. Chunki Kolombo biladiki, oldida turgan odam, to'g'ri u jinoyat qilgan, lekin u odam, uni harakati, so'zi, gap ohangi yoki qarashi bilan haqoratlashga, kamsitishga haqqi yo'q tergovchi Kolomboning. Ha, endi bu kinoda demang, shunday deyishni to'xtatmaguningizcha, bugun uni, ertaga buni, indinga sizni haqorat qilaveradilar, kamsitaveradilar, majlislardan haydab chiqaraveradilar, katta kichik sardorlar. Ko'rishguncha.